Assalomu alaykum YouTube'imiz kuzatuvchilari. Sizlar uchun, ya'ni yangi ish boshlayap turgan aka-ukalarimiz uchun hamda butun umr ishga ishlataman deydigan aka-ukalarimiz uchun mana shunday shurpayorimizni tavsiya qilamiz akalar. Bu Ubay Tools firmamizga tegishli bo'ladi. 100% garantiyali, 6 oy garantiyasi bor. Akalarim, 10li patron bo'ladi. Mana bu yerlari temirdan bo'ladi patronlari. 23 gacha skorslar hamda ikkita 2 skors bo'ladi, 1 2 skors bo'ladi. Ishlashlari ham juda udobniy, zo'r narsa, ixcham. Mana bu yerlari ham 100% garantiyali narsa, ledlari ham juda ham sifatli narsa akalar. Batareykasiga kelyapti turgan bo'lsa, toza Lion akkumulyator bo'ladi, 1608 vatt. Hech qanaqangi 20 vatt yo'q, bo'lmasam 48 vatt yozib berilmagan bo'lmaydi. Bemalol murojaat qilaverasizlar, pastda nomerlar qoldiraman. Buni akalarim ichida nimalar chiqadi, birma-bir ko'rib o'tamiz akalarim. Xo'p, akalarim, buni yangi strenchdan ochib olamiz. Qani bismillah. Bu 100% garantiyali bo'lib chiqadi akalar. Sizlar bilan birgalikda ochib chiqamiz. Ko'ryapsizlar akalar. Hali biror marta odam narsa qo'yilmagan. Mana. Ubay firmamizni o'zi haqiqiy kafolat xati, taloni 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz va buni ichida nimalar chiqadi? Bitta zaryadniki chiqadi hamda ikkita mana shunday akkumulyator chiqadi. 1608 vatt ikkita bo'ladi bundan. Hamda shurpayorimizni o'zi chiqadi akalarim. Mana akalar, ko'ryapsizlar. 100% garantiya, ishonchli narsa. Orqasida ham miq qoqsalar ham bemalol motor pator yokida bo'lmasam boshqa anaqa ichidagi narsalar tushib netib qolmaydi. 100% sifatli hamda baquvvat narsa akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga dastavka xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon bozori, yana bir bor aytib o'tib ketamiz. Dastavka xizmatimiz ham bor. Albatta kelishiladigan hollarda akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.